To'rtko'l tumani hokimligida 2019-yilning 6 oyi davomida qonuniylikni mustahkamlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini muhofaza qilish, jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar muhokamasiga bag'ishlangan tuman huquqni muhofaza qiluvchi organlarning muvofiqlashtiruvchi idoralararo kengash majlisi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda davlat tashkilotlari hamda muassasalarining 6 oy mobaynida o'rganilgan faoliyatiga tanqidiy baho berildi. Homiladorlikni o'z vaqtida hisobga olmaslik, onasida mavjud kasalliklar shu jumladan kamqonlik, ekstragenital kasalliklar, torch infeksiyasi kabi xastaliklarni barvaqt aniqlamaslik, tekshiruvlardan to'liq o'tkazmaslik va boshqa patronaj ko'riklarini tashkil qilmaslik natijasida yuz bergan. Men To'rtko'l tumani Anhorli mahalla fuqarolar yig'inida 2017-yil dekabr oyidan buyon profilaktika inspektori lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bizlar mahalla raisi va mahalla xodimlari bilan birgalikda profilaktik tadbirlarni olib bormoqdamiz. Hududimizdagi 2 maktabda va 1 kollej va 1 litseyda ularning ma'muriyati bilan birgalikda profilaktik tadbirlarni olib bormoqdamiz. Bu yil 2019-yil 6 oy mobaynida bizning mahallada birorta ham jinoyat ro'yxatga olinmadi. Tanqid ostida qolgan tashkilot rahbarlaridan bu boradagi tushuntirishlar talab etildi. Ularga o'z ish faoliyati davomida bu kabi xato va kamchiliklarga yo'l qo'ymasligi, o'z ishiga sidqidildan yondoshishi qat'iy belgilandi. Shuning bilan birgalikda jamoat tartibini saqlashda jonbozlik qilayotgan, o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshayotgan profilaktika inspektorlari tuman hokimi tomonidan taqdirlandi. O'ylaymizki, ushbu kengash yig'ilishidan keyin joriy yilning oldimizda turgan yana 6 oyi hech qanday muammolarsiz o'tadi. Shu bilan birgalikda kamchiliklar bartaraf etiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2016-yil 28-dekabrdagi jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni, aholi bilan yaqindan muloqotda bo'lish, huquq va qonuniy manfaatlarni himoya qilish, xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan tamoyilga asosan Oliy sud rahbariyati va sudyalar tomonidan sayyor qabul o'tkazish bo'yicha alohida yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Bu dasturda To'rtko'l tumani ham belgilangan bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi o'rinbosari Baxtiyor Isokov hamda Oliy sudi sudyalari Hamro Berdiqilichev va Kamol Tarixovlar tomonidan ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Qabul davomida aholi tomonidan jinoiy, fuqarolik, ma'muriy va iqtisodiy sudlarga oid murojaatlari tinglandi. Shu meni haqorat etgan Isokov, qizimni haqorat etgan bo'yicha men ham siz da'vongizni beraman. Sohaga oid muammolari bilan murojaat qilgan fuqarolarning so'zlari tinglanib, uy-joy, mol-mulk, ommaviy huquqiy munosabatlar, jinoyat ishlari bo'yicha sud qarorlari, ma'muriy huquqbuzarliklar bilan bog'liq masalalar yuzasidan tegishli tartibda nazoratga olinishi aytib o'tildi. Bulardan tashqari sudga oid bo'lmagan ishlar bilan murojaat qilgan fuqarolarning muammolari ham tinglanib, tegishliligi bo'yicha sektor rahbarlari jalb qilinib, kamchiliklar o'z o'rnida bartaraf etildi. Mamlakatimiz mustaqilligining ilk kunlaridanoq barkamol avlodni tarbiyalash masalasiga davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida e'tibor qaratilib, o'g'il-qizlarimizning intellektual rivojlanishi, ma'naviy va jismoniy kamoloti yo'lida keng qamrovli ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Bolalarni yozgi sog'lomlashtirish yo'nalishida olib borilayotgan tizimli tadbirlar ham shular sirasiga kiradi. Kuni kecha Urganch tumanidagi 22-son maktabgacha ta'lim tashkilotida yozgi sog'lomlashtirish rejasi bo'yicha kichkintoylar shirin oylar sport musobaqasi o'tkazildi. Unda katta guruh tarbiyachilari turli shartlar bo'yicha o'zaro bellashdilar. Jismoniy tarbiya yo'riqchisi Mo'tabar Abdurimova hamda katta guruh tarbiyachisi Zevara Avezovalar tomonidan tashkillashtirilgan ushbu musobaqa yakunida bolajonlarga sovg'alar ulashildi. Xuddi shunday tadbirlardan biri Urganch tumanidagi 1-son maktabgacha ta'lim tashkilotida ham yozgi sog'lomlashtirish ishlari yuzasidan kichkintoy va shirintoy musobaqasi bo'lib o'tdi. Katta va o'rta guruhlarda tarbiyalanayotgan bolalar ishtirok etgan musobaqa qiziqarli tarzda o'tkazilib, har bitta shartda bolajonlar faol qatnashishga intilishdi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasi Zuhra Qozoqova hamda katta tarbiyachilar Muhayyo Do'stjonova, Muqaddas Bobojonovalar tomonidan tashkillashtirilgan musobaqa bolajonlarga bir olam quvonch ulashdi.